O'zbeklar yopgan nonni hatto ruslar ham mazza qilib yeydi. O'zbek millati mehnatkash xalq. Bu belikdagi do'stimiz Kaliningradda navochilik qilib tirikchilik qiladi. Uni rus blogeri yo'lda to'xtatib nonidan yeb ko'rdi. U опять нашёл, я его поймал. Больше миллиона просмотров. Братан, стой! Братан! Стой! Слышишь, ты в курсе, что у нас больше миллиона просмотров? Да. Что? Дай, что там? Покажи ещё раз, дай съесть. Лепёшка. Дай одну откусить. Дашь? На, сними. Снимай. О, вкусный, да? А где купить? На рынок. Теле-2. Калининград? Да, Калининград. Теле-2. Остановка. Ай-яй-яй-яй-яй, какая красота, а! Ой, на бомбисоке. O'yna bo'lmasa-kan. Bez o'zi ko'ring. Expo'ni yopdik. Oxir dorilarni hisoblab olamiz, mana. Juda ham muhim. Juda ham muhim. Aptekada absolyut hech narsa qolmadi, lekin baribir umid narsa yozib o'tiribdi. Hech kim yo'q. Hech kim bu reanimatsiyada hech kim yo'q. Doktorlar ham ketib bo'ldi. Za grupamizga. Bu yerda ham hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Hamma narsani yig'ib-yig'ib. Sog'liqni saqlash vaziri yurtimizda koronavirusdan sog'ayish ko'rsatkichi 97%ga yetganini aytmoqda. Pandemiya davrida aholi sog'lig'ini saqlash, ishsiz qolgan fuqarolarga yordam berishga tadbirkorlarga birinchi darajali e'tibor qaratilyapti. Jumladan 10 trillion so'm fondga ega bo'lgan inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi tashkil etilib, uning mablag'lari sog'liqni saqlash, ijtimoiy infratuzilmalar, aholi va korxonalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlashga yo'naltirildi. Sog'liqni saqlash rivoji yo'lidagi ulkan maqsadlarni o'z vaqtida ro'yobga chiqarish, tibbiyot sohasida mehnat qilayotgan 70 ming nafardan ziyod shifokor va barcha o'rta tibbiyot xodimlarining sharafli burchidir. Sog'liqni saqlash tizimida o'z vaqtida ko'rilgan chora-tadbirlar samarasi o'laroq. Bugun tongda yurtimizda koronavirusdan sog'ayish ko'rsatkichi 97%ga yetgani barchamizni quvontiradi, deydi Sog'liqni saqlash vaziri Abduhakim Hajibayev. Tadbirkorlarga yo'llarda qoidabuzarlikni aniqlovchi kameralar o'rnatish huquqi beriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Davlat tomonidan tartibga solinadigan soҳаларга xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash sohasidagi 2021-yil 1-martdan tadbirkorlarga avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganligini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video dasturiy texnik vositalari o'rnatilishini tashkil etish huquqi beriladi. Maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari o'rnatiladigan joylarni tadbirkorlarga biriktirish elektron auksion savdolari orqali amalga oshiriladi. Elektron auksion savdolarida g'olib bo'lgan tadbirkorlarga bunday joylar cheklanmagan muddatga va boshqa tadbirkorlarga o'tkazish huquqi bilan biriktiriladi. Shunga ko'ra 2021-2022 yillarda respublika bo'yicha jami 3356 ta intellektual video kameralari hamda 763 ta statsionar radarlar o'rnatiladi. Права олиш учун имтиҳон ўтказиш ҳуқуқи хусусий секторга берилади. Davlat tomonidan tartibga solinadigan soҳаларга xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Bundan haydovchilik guvohnomasini olish uchun nazariy va amaliy imtihonlarni o'tkazish va baholash inson omilisiz to'liq avtomatlashtirilgan holda amalga oshiriladi. Imtihonlar Davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati vakilining bevosita yoki onlayn nazorati ostida o'tkaziladi. Imtihonlarni o'tkazish bo'yicha xizmatlar uchun to'lovlar miqdori tadbirkorlar tomonidan mustaqil ravishda belgilanadi va kelib tushadigan mablag'lar to'liq hajmda uning tasarrufida qoladi. Nazariy va amaliy imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgan shaxslarga haydovchilik guvohnomasini olish uchun asos bo'ladigan maxsus himoyalangan sertifikatlar beriladi. Maxsus himoyalangan sertifikatlarning barcha zarur rekvizitlari tadbirkor tomonidan Davlat xizmatlari markazlari va ichki ishlar organlariga avtomatlashtirilgan holda taqdim etiladi.
mudofaa vaziri vafot etdi. Shum xabarlar ko'payib ketyapti. Hali bittasiga ko'nikmasingdan ikkinchisini gapirib turishadi. Sobiq SSRning eng so'nggi mudofaa vaziri aviatsiya marshali Yevgeniy Shaposhnikov 79 yoshida omonatini topshirdi. U aynan SSRni qulash paytida qurolli kuchlarning bosh amaliga o'tirgan edi. O'tirdi-yu ko'p o'tmasdan topshirdi, biroq uni chetga surib qo'yishmadi. Shundan keyin u ko'plab yuqori lavozimlarda ishlab pensiyaga chiqdi. Bugun esa u vafot etdi. Jazo muqarrar. Davlat raqam belgisini yopib harakatlangan Captiva fosh bo'ldi. Toshkent viloyatida davlat raqamini yopib harakatlangan qora rangdagi avtomobillar ijtimoiy tarmoqlarda bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Captiva rusumli transport vositasi haydovchisi avtomobil davlat raqam belgisini yopgan holda harakatlanganligi aks etgan videolavha va fotosuratlar fuqaro tomonidan Ichki ishlar vazirligiga ma'lum qilindi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmati xabariga ko'ra, olib borilgan surishtiruv ishlari davomida kon geologiya faoliyatini nazorat qilish inspeksiyasiga tegishli bo'lgan Captiva rusumli avtomobil haydovchisi Chinoz tumani hududida transport vositasi davlat raqam belgisini ko'rish imkoniyatini cheklaydigan qoplama yopib harakatlanganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchi 1986-yilda tug'ilgan fuqaroga nisbatan yo'l harakat qoidalarining 3-ilovasi 715-band 2-qismi talablarini buzganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismi tartibida bayonnoma tuzilib, transport vositasi ushbu kodeksning 291-moddasi tartibida vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Ma'lumot o'rnida davlat raqam belgilarini ko'rish imkoniyatini cheklaydigan, ularni anglashga to'sqinlik qiladigan turli ashyolar o'rnatish va qoplama surtish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 3 baravarigacha mansabdor shaxslarga esa 3 baravaridan 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Prezident sudyalar daxlsizligi va sud tizimida korrupsiyaning oldini olishga oid farmonga imzo chekdi. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirzioyev sudyalarning chinakam mustaqilligini ta'minlash hamda sud tizimida korrupsiyaning oldini olish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Unda sud tizimini malakali va halol pop kadrlar bilan to'ldirish, sud organlarining faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining sud hokimiyatiga bo'lgan ishonchini yanada oshirishga oid chora-tadbirlar tartibga solinadi. Farmonga ko'ra, sudyalarning odil sudlovni amalga oshirish bo'yicha kasbiy faoliyatini har qanday ko'rinishdagi tashqi ta'sirlardan samarali muhofaza qilishni ta'minlaydigan huquqiy mexanizmlarni yaratish, sudyalikka kadrlarni tanlash, tayyorlash, lavozimga tayinlash, shuningdek sudyalar faoliyatini baholashda xolislik va shaffoflikni ta'minlash, ushbu jarayonlarga zamonaviy axborot texnologiyalarini izchil joriy qilish, sudyalar va sud apparat xodimlari orasida korrupsiya holatlarining oldini olish va barvaqt aniqlashga qaratilgan tizimni yo'lga qo'yish hamda sud tizimida aniqlangan har qanday korrupsiyaviy harakatni murosasiz holat deb baholash. Sudyalarning kasbiy malakasi, ma'naviyat va mas'uliyatini oshirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish orqali yuksak professional sudyalar korpusini shakllantirish kabi masalalar sudyalar mustaqilligini ta'minlash va sud tizimida korrupsiyaning oldini olish bo'yicha davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari etib belgilandi.